Assalomu alaykum. Bugun 3-dekabr payshanba, efirda Zamon informatsion dasturi. Studiyada boshlovchilar men Otabek Tojiboyev hamda hamkasbim Nodira Boynazarova. Assalomu alaykum. Xalqimizga xos insoniylik, saxovatpeshalik va bag'rikenglik amallari 3-dekabr xalqaro nogironlar kunida yanada keng quloch yozadi. Sana munosabati bilan 9-sonli umumta'lim maktabida o'quvchilar bilan bo'lib o'tgan uchrashuvda ta'lim sifati, davlat tomonidan yoshlar tarbiyasiga berilayotgan e'tibor haqida samimiy suhbat qurildi. Ma'lumki, barkamol avlod poydevori esa maktab ostonasidanoq shakllana boshlaydi. Bugungi sana munosabati bilan Xovos tumanidagi umumta'lim maktabi o'quvchilaridan bir necha nafari majburiy ijro byurosi Sirdaryo viloyat boshqarmasi e'tiborida bo'ldi. Shunday bolalar borki, ular tengdoshlari kabi maktabga bora olmaydi. Bunday o'quvchilarning ta'lim olishga bo'lgan huquqlari ta'minlangan. Ular ham orzular yo'lida ilm sirlarini o'rganishadi. Ustozlar uyiga borib, yakka tartibda bilim berishadi. Majburiy ijro byurosining Sirdaryo viloyat boshqarmasi boshlig'i Aziz Esirgapov yakka tartibda o'qiydigan bolalar xonadoniga ular orzusidagi sovg'alar bilan bordi. Esirgapov bir kunini bolalarga bag'ishladi. Ularga uyida, maktabda o'qituvchi vazifasini o'tab, bolalarga dars o'tdi. Bu bolajonlar Xovos tumanidagi Chamanzor mahalla fuqarolar yig'ini hududida joylashgan 9-sonli umumta'lim maktabida yakka tartibda o'qishadi. Majburiy ijro byurosining viloyat boshqarmasi boshlig'i ular holidan xabar olish uchun bolalar istaklariga ko'ra sotib olingan issiq kiyim-boshlar va poyabzallar, o'quv qurollari, dars jihozlari, oziq-ovqat mahsulotlari bilan bordi. Biz mana shu xonadonlarga tashrif buyurar ekanmiz. Xonadon egalarining, bu farzandlarning onalarini, qolaversa o'quvchilarimizning xursandchiligi juda ham cheksiz. Bularning bu tashriflari har bir oilaga quvonch olib kirdi. Ularga juda katta ruhiy dalda bo'ldi. Mas'ul rahbarning yuqori sinflar qatorida bir partada o'tirib, dars mashg'ulotlarida qatnashishi, ustoz o'rnida bilganlarni yoshlar bilan baham ko'rishi o'quvchilarda unutilmas taassurotlar qoldirdi. Nogironligi bo'lgan o'quvchi yoshlar holidan xabar olingani esa ular ko'nglini shod qildi. Bu g'amxo'rlikdan birgina bolalar emas, kattalar ham birdek quvondi. Buni ularning yuz ko'zidan anglash qiyin emas edi. Mutabar Nurmuhammedova, Sanjar Shermuhammadov, Sirdaryodan. Bugun Surxondaryo viloyati Dinov tadbirkorlik va pedagogika institutida 3-dekabr xalqaro nogironlar kuni munosabati bilan milliy tarbiya va oilada ma'naviy salohiyatni rivojlantirishning pedagogik psixologik masalalari mavzusida ilmiy amaliy konferensiya bo'lib o'tmoqda. Ayni vaqtda ushbu tadbirda ishtirok etayotgan muxbirimiz Sobit Qaynarov biz bilan Surxondaryodan to'g'ridan-to'g'ri bog'lanish taraddudida. Sobit, assalomu alaykum, marhamat, siz efirdasiz. Assalomu alaykum hamkasblar. Ayni paytda men Denov tadbirkorlik va pedagogika institutida turibman. Ayni damlarda bu yerda o'sha mamlakatimizda olib borilayotgan keng ko'lamli islohotlar va ana shu islohotlarda yurtdoshlarimizda faolligini oshirish maqsadida bir qancha tadbirlar o'tkazilmoqda. Ilmiy amaliy konferensiyalar ham shular jumlasidandir. Men suhbatdosh sifatida mazkur oliy ta'lim dargohining Ma'naviy ma'rifiy ishlar bo'yicha bo'lim boshlig'i Maqliyo G'oyipovani taklif etaman. Assalomu alaykum. Maqliyo opa, institut faoliyati va bugungi o'tkazilayotgan tadbirlar to'g'risida qisqacha ma'lumot berib o'tsangiz. Darhaqiqat, Sobitjon, ta'kidlab o'tishimiz joizki, hozirgi kunda mamlakatimizda ta'lim tarbiya tizimini salohiyati va samaradorligini oshirish bo'yicha bir qancha ilmiy amaliy ishlar yo'lga qo'yilgan. Shuningdek, yaqindagina tashkil topgan mazkur oliy ta'lim muassasasida bugungi kunda 21% ga ta'lim salohiyatini oshirish olish bu katta natija desak mubolag'a bo'lmaydi. Shu bilan birgalikda oliy ta'lim muassasasida xalqaro oliy ta'lim muassasalaridan professor o'qituvchilar onlayn tarzda talabalar yoshlarimizga ta'lim tarbiya berib kelishmoqda. Bu ham katta yutuqlarimizdan biri hisoblanadi. Ko'rib turganingizdek, mazkur binoni ham qayta rekonstruksiya qilish, yangi zamonaviy moddiy texnika bazasi bilan shakllantirish ham bu bizning davlatimiz rahbarini ishonch bilan topshirgan vazifalarni yo'lga birin-ketin qo'yayotganimizdan dalolatdir. Hozirgi konferensiyaga keladigan bo'lsak, Sobitjon, bugungi konferensiyamiz milliy uyg'unlikni, milliy qadriyatlarni ta'lim tarbiya sohasiga kirib kelishi bu katta bir farzandlarimizni o'sha bilim olishiga katta bir yo'nalish desak mubolag'a bo'lmaydi. Darhaqiqat, Surxondaryodagi navbatdagi tashriflarida davlatimiz rahbari shunaqa bir chiroyli so'zni ta'kidlagan edilar. Surxondaryo vohasi boshqa vohalarga nisbatan o'zining urf-odatlari, hududiy joylashuvi va qadriyatlari bilan farq qilib turadi.
shuni bir narsani iltimos qilardimki, Musurxon sohasining yoshlaridan shunaqa bir iltimosim borki, ular o'zini o'sha milliy qadriyatlarini, oiladagi milliy qadriyatlarini aks ettiruvchi bir chiroyli bir loyiha bilan chiqsa, men juda ham xursand bo'lardim Musurxon sohasining yoshlaridan deganlar. Bugungi konferensiyamizni mavzusi ham mana shu milliy qadriyatlarimiz, oiladagi, oliy ta'lim muassasalaridagi, maktabdagi ta'lim jarayonlariga ta'siri ekanligi bu juda katta yutuq. Mahliyo opa, o'sha bugungi ommaviy tadbirlar davomida bugun 3-dekabr xalqaro nogironlar kuni munosabati bilan ham ajoyib tadbirlar rejalashtirilgan nazarimda. Albatta, bugun nafaqat o'sha bugungi konferensiya, balki konferensiya bilan birgalikda o'sha rahbarimizni tashabbusi bilan yangi O'zbekiston, yangicha dunyo qarash, ya'ni 3-chi renessans ni qadam qo'yganimizda mana shu loyiha bilan butun jamoani qamrab olgan holatda chiroyli bir davlatimizni rivojlanishiga poyqadam bo'ladigan bosqichma-bosqich rivojlanish degan maqsadda shu yangi O'zbekiston, yangicha dunyo qarash loyihasini yo'lga qo'ydi. Bu bilan ham oliy ta'lim muassasasida professor o'qituvchilar Denov tumani va Surxondaryoning ikkita hududi, Denov tumani va Sariosiyo tumanlarining butun mahallalarini, o'sha 164 ta mahallani o'ziga qamrab olib, bizning professor o'qituvchilarimiz u yerlarda targ'ibot tashviqotlar ishlarini amalga oshirdi. Shuningdek, ta'kidlaganingizdek, bugun xalqaro nogironlar kuni. Bilasiz, biz jamiyatda hech bir shaxsni e'tibordan chetda qoldirmaganmiz. Shuningdek, bizning jamiyatimizda hozirda nogironligi bo'lgan fuqarolarni ham o'sha o'zimizda o'sha ularni qo'llab-quvvatlash va jamiyatga o'zini chiroyli loyihalari, chiroyli yo'nalishlar bilan kirib kelish uchun ularga ko'p imkoniyatlar yaratib berganmiz. Hozirgi kunda ma'lumotlar uchun kattaga rahmat. Albatta, bu yerda ta'lim tarbiya olayotgan har bir yosh avlod o'sha mamlakatimizni ertangi kunni yanada taraqqiy ettirishga xizmat qiladi deb umid bog'laymiz. Ma'lumotlar uchun rahmat. Hamkasblar, bizda hozircha shular. Tadbirlar to'g'risida tayyorlangan reportajlarimizda albatta keyingi dasturlarimiz orqali e'tiboringizga havola etamiz. Sizga ham tashakkur, salomat bo'ling. Dasturimiz davom etadi. Bugungi kunda yurtimizning deyarli barcha hududlarida qurilish inshootlari, ya'ni namunali uylar, ko'p qavatli turar joy majmualari bunyod etilmoqda. Bu borada esa hukumatimizning tegishli qaror loyihalari ishlab chiqilmoqda. Kecha O'zbekiston Respublikasi Qurilish vazirligi rahbariyati ishtirokida davlatimiz rahbarining ko'p kvartirali uylarni ulush kiritish asosida qurish jarayonini tartibga solish chora-tadbirlari to'g'risidagi qarori ijrosi yuzasidan amalga oshirilayotgan ishlar mavzusida matbuot anjumani o'tkazildi. Tafsilotlar bilan muxbirimiz Doston Ismoilov. Matbuot anjumanida dastlab O'zbekiston Respublikasi Qurilish vazirligi boshqarma boshlig'i Sherzod Sodiqov ko'p kvartirali uylarni ulush kiritish asosida qurish jarayonini tartibga solish chora-tadbirlari haqidagi qarorga muvofiq Qurilish vazirligida ulush kiritish asosida quruvchilarni ro'yxatdan o'tkazish bo'limi tashkil qilinib, www.rd.ms.uz elektron platforma ishga tushirilganligini ta'kidladi. Pudrat tashkiloti yoki tadbirkorlik subyekti yoki buyurtmachi bo'ladimi? Shu sayt orqali murojaat qilib ro'yxatdan o'tish mumkin bo'ladi. Bu uchun nima talab qilinadi? Qurilish tashkilotidan o'sha bosh rejaga, hudud bosh rejasiga muvofiq birlamchi ruxsat beruvchi hujjatlar, hokim qarori, arxitektura rejasi topshirig'i va loyiha smeta hujjatlari. Bu albatta ekspertizadan o'tgan bo'lishi kerak va o'sha o'zini xizmat qiluvchi bankida alohida mana shu uy-joy qurilishi uchun depozit hisob raqam va shu uyni qurish uchun 20%dan kam bo'lmagan mablag'i yoki bank kafolat xati bo'lish lozim bo'ladi. Agar fuqaro ulush kiritish orqali ko'p kvartirali uylarga talab bildirsa, boshqa uylarga nisbatan arzon bo'ladimi? Mazkur savolga mutaxassis shunday javob berdi. Ulush asosida quradigan bo'lsak, uy narxini pasayishiga olib keladi. Nimaga? Chunki qurilish davrida agar qudratli tashkilot bo'ladigan bo'lsa, balki o'zining mablag'larini, balki bank kredit resurslarini va hokazo boshqa mablag'larni jalb qilish hisobiga, ya'ni bankdan kredit olib quradigan bo'lsa, u joy qiymati, ya'ni narxi oshib boradi. Ulush asosida deganimiz bu o'sha uy joy qurilish jarayonida bevosita fuqarolarimiz o'sha fuqarolardan to'langan mablag'lar hisobiga o'sha uy quriladi. Agar soddaroq qilib gapiradigan bo'lsak, ya'ni buni hisobiga o'sha uy joylarni ham ma'lum bir miqdorda arzonlanishiga, arzonroq bo'lishiga olib keladi. Shuningdek, ulush kiritish orqali barpo qilingan uy ulushdorga ma'qul kelmaslik holatlariga ham oydinlik kiritildi. Если покупатель, клиент недоволен, он может предъявить претензии.
«я недоволен», написать, письменно обратиться. Это предусмотрено гражданским законодательством. В данном случае в Гражданском кодексе Республики Узбекистан. И имеет право требовать. Кроме того, в Гражданском кодексе Республики Узбекистан предусматривается как такое понятие, как гарантия качества. Срок данной гарантии 10 лет на договор подряда. Favqulodda vaziyatlar boshqarmasi tizimida faoliyat olib boradigan xodimlar doimo sergak bo'lishlari, tezkorlik bilan harakat qilishlari, shuningdek, ular tomonidan soniyalarda qabul qilinadigan qarorlar doimo to'g'ri bo'lishi lozim. Shu sababdan soha xodimlarining tajribalarini orttirish, zaruriy ko'nikmalarni shakllantirish uchun muntazam turli o'quv taktik mashg'ulotlar o'tkazib kelinmoqda. Ana shunday mashg'ulotlardan biri Navoiy viloyatida ham bo'lib o'tdi. Hozir shu haqda. Navoiy viloyati Navbahor tumanidagi xonadonlarning birida yong'in sodir bo'ldi. Vaziyat yuzasidan favqulodda vaziyatlar boshqarmasiga chaqiruv e'lon qilindi. Voqea joyiga yetib kelgan soha xodimlari tomonidan yong'inni o'chirish va favqulodda holatlar oldini olish uchun barcha kerakli choralar ko'rildi. Yong'in bartaraf etildi. Navbatdagi chaqiruv boshqa hududdan, biroq xavotirga o'rin yo'q. Boisi bu sohada faoliyat yuritadigan yosh kadr va xodimlarning shayligini oshirish, favqulodda holatlarda tezkorlik bilan amalga oshirilishi lozim bo'lgan yumushlarni o'rgatish maqsadida tashkil etilgan o'quv mashqining dasturidan o'rin olgan chaqiruvlardir. Taktik mashqlarda 95 nafar ishtirokchi, 27 ta maxsus texnika jalb etilgan. Maxsus taktik o'quv mashqiga 20 dan ortiq tashkilotlar ishtirok etdi. Maxsus taktik o'quv mashqimizni o'tkazishdan asosiy maqsad shundan iboratki, Navbahor tumanida kelgusida sodir bo'lishi mumkin bo'lgan favqulodda vaziyatlarni oldini olish, ular sodir bo'lganda qanday harakat qilish kerakligi haqida aholiga tushunchalar shakllantirishdan iborat. Dastlab xodimlarni sinovdan o'tkazgan rahbarlar tadbir doirasida navbahorlik fuqarolar bilan ham uchrashdi. Ayni jarayonda turli isitish moslamalaridan ehtiyotkorlik bilan foydalanishlari, is gazi va undan zaharlanish ko'rsatkichi yuqori bo'lgan hollarda qo'llanilishi kerak bo'lgan choralar haqida tavsiyalar berildi. Shuningdek, nosoz va yaroqsiz moslamalardan boz ustiga sinovdan o'tkazilmagan texnika jihozlardan foydalanishning ayanchli oqibatlari haqida ham zarur tushunchalar aytib o'tildi. Navoiy viloyati favqulodda vaziyatlar boshqarmasi, Milliy gvardiya hamda ta'minotchi korxonalar hamkorligidagi bu kabi tadbirlar viloyat bo'ylab davom etmoqda. Shiringul Asoyev va Sevjor Sattorov zamon informatsion dasturi uchun Navoiydan tayyorlandi. Xotin-qizlar va yoshlar aholining katta qismi, ijtimoiy masalalarning aksariyati ham ular bilan chambarchas bog'liq. So'nggi yillarda ushbu ikki yo'nalish bo'ylab mamlakatimizda davlat siyosatini mahalla darajasigacha yutadigan vertikal tizim yaratildi. Shuningdek, har bir hududda sektor rahbarlari va mutasaddi idoralar vakillari mahalladagi holatni o'rganish, yoshlar va ayollar bilan birma-bir muloqot qilib, ehtiyojlarini, qiziqishlarini aniqlash hamda shu asosda manzilli choralar ko'rish bo'yicha ish olib bormoqda. Poytaxtimizda o'tkazilgan bo'sh ish o'rinlari mehnat yarmarkasi ham ana shunday maqsadlarga qaratildi. Tafsilotlar bilan muxbirimiz Shohrux Niyozov. Poytaxtimizdagi yoshlar ijod saroyi. Bu yerda tuman hokimligi, sektor rahbarlari hamda qator tashkilotlar hamkorligida ayollar, yoshlar va temir daftarlariga kiritilgan vaqtincha ishsiz fuqarolar uchun mehnat yarmarkasi tashkil etildi. Yurtdoshlarimiz o'zlari qiziqqan imkoniyatiga mos kasblarni tanlab, mavjud bo'sh ish o'rinlariga joylashishlari mumkin. Bugungi kunning dolzarb masalasi bu aholining bandligi bo'lib hisoblanadi. Tuman prokurorimizning tashabbuslari bilan temir daftardagi band bo'lmagan aholini ishga joylashtirish maqsadida bugungi kunda mana yoshlar ijod saroyida mehnat yarmarkasi tashkil qildi. Bu mehnat yarmarkasida 48 dan ortiq korxona va tashkilot 728 ta bo'sh ish o'rni bilan ishtirok etmoqda. Bundan tashqari yoshlarimizni harbiy vatanparvarlik ruhida tarbiyalash maqsadida Milliy gvardiya hamda harbiylarimizni taklif qildik. Bu esa yoshlarimizni harbiy vatanparvarlik ruhida tarbiyalanishiga katta xizmat qiladi. Bundan tashqari yoshlar xotin-qizlarning biznes loyihalarini amalga oshirish va uni moddiy qo'llab-quvvatlash maqsadida tijorat banklarining mutaxassislari ham yarmarkaga jalb qilindi. Mehmonlarga yaxshi kayfiyat ulashish, yoshlarni harbiy vatanparvarlik ruhida tarbiyalash maqsadida dasturdan harbiylarning
qiziqarli chiqishlari ham o'rin oldi. Ko'pchilik qatori yurtdoshimiz Abdurahmon Asadov ham ish istagida mehnat yarmarkasiga keldi. U 25 yoshda, ingliz tili bo'yicha mutaxassis. Men bu yerga yarmarka da ish qidirish maqsadida kelgan edim. Ingliz tili guruhi ochoqchimiz yoshlarga, yosh bolalarga. Shunga Barkan avlodni hozir ko'rdim. Ularda imkoniyat bor ekan. Avvalambor rahmat shu ko'rgazmani ochganlarga. Hozir hujjatlar, dokumentlarni to'g'rilab, ertadan borib ko'raman. Bolalarni bir bolalarni guruhini bir ko'raman, xudo xolasa. Guruhda nechta bola bo'ladi? Guruhda 10 ta bola bo'ladi. Bitta guruhda haftada 3 martadan bo'ladi. Kurslaringiz necha oy davom etadi? Kurslar 6 oy davom etadi. Yana bir yurtdoshimiz Sunnat Zokirov esa 26 yoshda, avtochilangarlikka qiziqadi, lekin vaqtincha ishsiz. O'tkazilgan yarmarka unga ham o'zi yoqtirgan va yaqin hududdagi korxonalardan biriga ishga joylashish imkonini berdi. Bo'sh ish o'rinlari shunda bor ekan, ish qidirib keluvdim shu atrofda. O'zimga yoqqan ishdan topdim. Kasbingiz nima? Kasbim avtochilangar. Zavoddan shu o'zimga yarashgan ish topdim. Ishonchligini oqlashga harakat qilaman. Qayd etish lozim, Yunusobod tumanida 2 sektor shtabi a'zolari tomonidan yoshlar daftari va ayollar daftari shakllantirilgan. Bugun mazkur sektorga mas'ul prokuratura organlari xodimlari ham hududdagi yoshlar va ayollarni ijtimoiy, huquqiy, psixologik qo'llab-quvvatlashga, bilim va kasb o'rganishlariga ko'maklashmoqda. Muntazam tashkil etilayotgan mehnat yarmarkalari esa ularni doimiy daromad manbayiga ega bo'lishlarida va hayotda o'z o'rinlarini topishlariga yordam beradi. Shohruh Niyozov, Sirojiddin Hoshimjonov, Zamon informatsion tahliliy dasturi uchun. Dasturimizni xorij xabarlari bilan davom ettiramiz. Shvetsiya politsiyasi o'z o'g'lini 30 yil davomida uyda qamab kelganlikda gumonlanayotgan keksa ayolni qo'lga oldi. Stokgolm yaqinidagi uyida erkakni qarindoshi ko'rib qolgan. Bu paytda 70 yoshli ona kasalxonada bo'lgan. 41 yoshli erkakning ahvolini shifokorlar og'ir deya baholashmoqda. Aniqlanishicha jabrlanuvchi 12 yoshda bo'lganida gumonlanuvchi uni maktabdan olib kelgan, shundan keyin bolani hech kim ko'rmagan. Biz ayol yolg'iz yashaydi deya o'ylardik. Gaplashganimizda ham uyda yana kimdir yashashi mumkin degan fikr tug'ildi. Biz uchun u yolg'iz keksa ayol, deydi gumonlanuvchilarning qo'shnisi. U o'z o'g'lini ozodlikdan mahrum etgani va unga qattiq tan jarohatlarini yetkazgani uchun ayolga 10 yil qamoq jazosi berilishi mumkin. Norilskda bir necha sutkadan beri kuchli qor yog'yapti. Mahalliy aholi buncha ko'p qorni yaqin orada ko'rmaganini ta'kidlashmoqda. Shamol tezligi soniyasiga 30 metrgacha yetgan. Ko'rish uzoqligi esa 1000 metrdan kam. Yengil mashinalar uchun aeroportga kirish yo'li yopilgan. Shahar hokimiyati aholidan fasadlardagi sumalaklar haqida xabar berishni so'radi. 100 ga yaqin odam va 20 ta qazuvchi texnika noqulay ob-havo sababli har kuni navbatchilik qilyapti. Meteorologlar xabariga ko'ra, qor hafta oxirigacha tinmaydi. Bo'ron esa shanba kunigacha to'xtashi kerak. Oxirgi 2 oyda shahardan 400 ming tonna qor olib chiqilgan. Bu qor normasining 4dan 1 qismiga tengdir. Dastur so'ngida eslatib o'tamiz, siz kun davomida yurtimizda hamda xalqaro maydonda sodir bo'layotgan so'nggi yangiliklar tafsiloti bilan uch tilda faoliyat olib borayotgan zamon.uz sayti orqali xabardor bo'lish imkoniyatiga egasiz. Bundan tashqari, agarda siz biror bir muhim voqea yoki hodisaning guvohiga aylangan bo'lsangiz, uni telefoningizga tasvirga oling va Telegram orqali kuchukcha zamon.uzbot manzilimizga yuboring. Faqatgina voqea qachon va qayerda bo'lganligini yozish yodingizdan chiqmasin. Ana shu ma'lumot bilan dasturimizga yakun yasaymiz. Yana sevimlida ko'rishamiz. Salomat bo'ling.